Chernogoriya, Montenegro deng. Montenegro yoqdimi sizga? Ha, albatta, judayam havosi zo'r ekan. Еще как. Да. Приедете? Еще раз, да. Zo'r. Yana kelgan bo'larmidingiz? Albatta. Kim bilan? Oilam bilan. Ha, yoqdi menga, assalomu alaykum. Yana kelgan bo'larmidingiz? Ha, oilaviy kelgan bo'lardik. Oilangiz yo'q hali. Yoqdi, yaxshi. Yana kelgan bo'larmidingiz? Kelsa bo'ladi, endi oila bilan kelib dam olishga manimcha yaxshi, aynan biz turgan otel. Yoqdi. Yana kelasizmi? Albatta. Maza qildim. Yana kelasizmi? Yana kelaman. Judayam yoqdi. Yana kelasizmi? Albatta. Кстати, Easy Bookingdan kelinglar. Boshqa operatorlarda sal qimmatroq, Easy Booking zo'r narx qilib beradi. 'Cause I'm good.